Yandex Еда uchun o'zingiz promokod yaratib olishingiz mumkin va bemalol ishlatishingiz mumkin. YouTube'ga kirib yoki Instagramga kirib promokod qidirib yurmaysiz. Shunday kirasiz, promokodingizni yaratasiz va bemalol ishlatib, скидка orqali buyurtmalar qila olasiz. Buning uchun Telegramga kirasiz, o'rgatib o'taman. Hammani Telegramida tepasida поиск belgisi bor. Shunga kirasiz. Yozasiz, xuddi shunday: Yandex Еда promo kod, pastda kasa chiziq va bot. Birinchidan Яндекс Еда промокод официальный sayti bot orqali kiriladi. Bosasiz startni. Mana bu yerda список ni bosasiz, pastda chiqqan. Kiradi. Xohlagan narsangizga promokod yaratishingiz mumkin. Sizga Yandex Еда kerakmi? Mana shunga kirasiz. Mana promokod. Hech qayerga kirib izlanib yurmaysiz. Копировать ni qilasiz, bemalol buyurtmalaringizni 30 000 so'm chegirma orqali olib ishlatishingiz mumkin.